Men ushang. Mana Mo'ti, mana bizlarni ko'rsating. Men o'zim ko'tara olmayman buni. Ha? Ha, gap kirasin. Yo'q, aqlab kelaman uyga boraman. Ko'tara olmaymanmi o'zim? Ha, romda turibdi, romda. Durrez yo'qmi bitta? Yoqib qo'ydingizmi uni internet nimasini? Ha, yoqib qo'ydi. Durrez yo'qmi deyapman. Bu ko'zini baylagan Mo'tini. Tutib oling hamma yo'lda. Uni pastda nima bor? Mana. U pushtilata. Manami? Keling, ko'zingizni baylab turamiz. Ko'hmi, Mo'ti, bunday ochsiz mashina bo'ladi-da. Keling, mana bunday baylab turamiz. Bunday baylab turamiz. Adam buva eshikka olib chiqadi sizni. Buva eshikka. Keyin ko'zingizni yechamiz, bo'ptimi? Oling, videoga olmaysiz hamma. Yuring, ketdik Mo'ti. Ketdik Mo'ti, olib chiqing. Olib chiq. Ayasi yechadi, ayasi. Ushang, ayasi qo'lidan ushang. Romda turibdi, romda. To'xtang. To'xtang, shertoy. Ichkariroqqa qo'yib qo'ygan. Ha? Ichkarida romda deyapman. Romasimi? Romda? Nari xonada. Ha, mo'xonadami? Hı. E, ona xonada deyapman, e. Garangmi? Uni to'rtlik xonada. U yoqda nima dodresiz, e? Tupoymisiz, nima balo? Nima yaqib oldingiz eldan burun buni? Mana. Lampochkalari yonar ekanmi? Ha, Ha? yonadi hamma yo'g'i. Qanday yondirsa bo'ladi? Bilmasam. Yechi, Mo'ti, yechi ya. Yechib bo'pti. Mana gulli mashina. Qop qorong'i, eshitdimi, olmayman. Mehmoningizni o'chirib qo'ying. Eshitdimi?